O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi. Vodiy bo'ylab dastakalar bepul. Eng asosiysi olib sotarmiz. Sex o'zlaridan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiy Abzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz Andijon viloyati Jahon bozoridamiz. Bilasizlar, bu joyda mebellar optim arzon narxda sotiladi. Talablarga binoan bugun sizlarga oshxona mebellarini narxlarini yoritib bermoqchimiz. Ustakalarimiz sex o'zlaridan ekan. Chiroyli qilib narxlar juda arzon. Xudo xolasa Vodiy Abzor kanal obunachilari uchun videolarda orqacha tomosha qilsanglar, narxlarini, ma'lumotlarini, dastavkalarini hammasini sizlarga tushuntirib o'tamiz. Videomizni boshladik. Masalan, bizga Diyorbek akamiz ma'lumot berib o'tadi. Aka, assalomu alaykum. Qaysiz? Assalomu alaykum aka, hurmatlar. Hurmatlar. Rahmat aka. Bularimizning razmeri akajon 360 razmerda tayyorlangan. 360 balandligicha. Balandligi yerdan 235 balandlikda tayyorlangan. Bu yerdan 235. 235 balandligi aka. Stalishnistalari Rossiyaniki aka. Rossiya. Rossiya stalishnista. Shanniklari vakuum g'aladonlarigacha vakuum qo'yilgan. Ha, vakuum ha? Vakuum shanning eshigi chekalari plastmassa poyga bosilgan aka bularga. Plastmassa. Vakuum ketib qolmaydi, to'g'rimi? Ketib qolmaydi. Ha, albatta aka, issiqda sovuqqa chidamli narsa aka mana tepadagi stalishnistalari ham rossiyskiy narsa bo'lgan aka. O'rtalariga xohlasanglar kafel tayyorlab beramiz aka, tayyor mebelni ichida bular ham. Xohlasanglar granit, kafeldoniki granitdan qilib bersa bo'ladi. Ha, albatta aka, xudo xohlasa aka. Bularimizni narxlari akajon 10 million so'mga beramiz aka. Bo'lishi? Bo'lish narxi 10 million so'mga beramiz. Bo'lish narxi nima to'rasiz? Oxirgi narxini. Bo'ldi, bo'ldi akajon, 10 million so'mga beramiz. 10 million so'mning ichida vitichkamiz bor. Vitichka ham kiradi buning ichiga. Vitichka yaxshisi aka, turbo motorli premier sensorli vitichka qo'yilgan aka. И gaz plita aka, Luxeldiki. Ha, gaz plitalari ham Luxeldiki. Xudo xolasa. Buchi. Xizmat yaxshi. Duxobkalari ham ichida akajon, shu 10 million so'mning ichida. 10 million so'mning ichida yana Rakvina ko'rishinglar mumkin. Mana Smith Little bor aka. Tepalarida suv shulkalari ham bor, tayyor. Keyin barni stoykasi. Bu yog'iga mana misol suvlar, pastiga meva aka, tepasiga stakanlar qo'ysa bo'laveradi bemalol. Bu svetlar yonadimi? Svetlari 3 xil yonadi aka, plafonlari xudo xolasa aka. Taylarida mana ko'rishinglar mumkin, surpaqalari ham bor aka. Kapiyo. Ii nari chekasida aka. Bu yog'iga endi har xil sharoit bo'ladi. Propan gaz balonga ham moslab qo'yganmiz. Shu tagidagi bemalol propan gaz baloni cho'radi. Bu ii mana polkani o'variladi faqat. Ha, polkani o'variladi. Gaz baloni cho'radi. Ichi chuqurligi aka 55 sm buni chuqurligi. Bu ham vakuum. Vakuum aka, xudo xolasa 100%. Tushunarli. Mikrovalni pechi. Mikrovalnovka ham ichida 10 million so'm ichida. Shu turishi ekan. Qo'yilgan, ha, mikrovalnovkani ham xudo xolasa yaxshi qo'yilgan aka. Bitta olgan odam shunday komplekt. Komplekt o'zimiz olib borib o'rnatib beramiz. Vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul, vodiy bo'yicha. Tushunarli. Xo'sh, vohaga qancha qo'shilishini taxminan aytib o'tsangiz, qimmat bo'lib ketadi deb o'ylashadi ko'pchilik. Yo'q, vohalarga misol Samarqand, Buxoro, u yoq bu yoqlarga 300 ming, 400 ming so'm. Patologi 500 ming so'm. Patologi 500 ming so'm dastavka uchun qo'shiladi. O'zimiz borib, uni ham o'zimiz ustanovka qilib beramiz. Ha, o'zingizlar borasizlar? Ha, o'zimiz boramiz, lekin o'zimiz borganimizga misol narx qo'shilmaydi. Ustanovkasi ichida bo'ladi, faqat dastavkaga yo'lkada qo'shiladi. Zo'r qilsalar ekan gap. Vodiy bo'yicha, lekin dastavka bepul. O'zimiz borib, o'lchab, o'zimiz tayyorlab, o'rnatib beramiz. Demak, aka, hozir endi bu razmer tushmay qolishi mumkin oshxonaga. Ha, albatta, aka. O'zini razmeriga moslab berasizlar? O'zimiz borib, o'lchab, moslab beramiz. Unda bularni 1 metri tepa pastash 1 metr hisoblanadi. Ularini 2 million so'mdan tayyorlab beramiz, aka. 2 million so'mdan hamma yo'q kiradi buning ichiga. Yo'q, yo'q, hamma yo'q kirmaydi. Uni 2 million so'mning ichida rakvina bo'ladi. Rakvina kiradi. I tepada suchulka qo'yib beramiz. Gaz vitichkalari, duxovka, mikrovalnovkalarni uyda egasi o'zi olib beradi. Addelni. Addelni narxi hisoblanadi aka unisi. Tushunarli. Turishini 10 million so'm dedik-ku. Shu turishi 10 million so'm aka. Bo'lishi. Keyingisi o'tadigan bo'lsa endi. Keyingisi bu sal kichikroq razmeri 1,5 metr. 1,5 metr. 1,5 metr akril materialda bo'lgan bu ham akajon. Bularimiz narxi aka shu turishi aka 3,5 million so'mga beramiz. 3,5 million so'm. 3,5 million so'mga beramiz. Buni ham rakvina, Smith Little bor xolos bunda lekin. Balandligi buniki ham 2,30 yerdan. 2,30. Vakuum polni bunda ham. Zo'r. Xo'sh. Balandligi necha dedingiz buni? 230 aka balandligi. Balandligi 230. Materiali yaxshimi chiqdi? Material akril material bo'lgan i ichlari ham polni rossiyskiy nimada raminatda bo'lgan. Stalishnistalar ham zavodskoy, oddiy qo'lda yopishtirilmaydi bizda. Ya'ni zavodniki ishlatadi. Faqat buniki lekin Toshkentniki, rossiyskiy emas buni tingari. Rossiyskiy emas, bu Toshkentniki. Toshkentniki bu aka. Kafel ham. O'rta kafel bulardiki. Tushunarli. Bunisi endi. Bularimiz razmeri 3 metrli akajon. 3 metr. 3 metr razmerda laminat, rossiyskiy laminatda tayyorlangan ish aka. Bularimizning narxi 8 million so'm bo'lish narxi. Uni 8 million so'mning ichida gaz bor, duxovka bor, vitichkasi bor. Bu yoqda smisitil, moyka ham yo'q, shu turishi ekan.
Şu tür işe kudaha olasa. Lakin dizaynı hem high-tech fasonunda zor işler koyuyorsun. Ha, dizaynları hem kudaha olasa materyali hem cüda yakışı materyalde bu gen, rasiski laminatta. Pekleri de bunlar hem görürüz mümkün ki bana aklat bakırları hem var bunlar, hemen de. Rakvinaları hem yakışıdan koyuluyor, turu bir çay kalan rakvina. Yakışıdan koyuluyor. Nakı kanca ki bunu meşhur işe? Şu tür işine 8 milyon son gibi veriyoruz. 8 milyon son kılıp veriyoruz. Ha, bunlarımızı ortaları granit bu gen. Granit ha? Granit kılınıyor ki ortaları. Stalishnitsa Rossiya bunda aka glansivis faqat mat emas, glansivis stalishnitsa qo'yildi. Endi hozir zakaz bermoqchi bo'lsa, o'tta shundan bilin. Qancha vaqt kutadi yoki qancha zakalat tasha beradi? Aka, zakalat kelishilgan asosida berilaveradi. Endi kutishi 10 kundan 15 kungacha o'rnatib beramiz. Uzoq 15 kun, 10 kundan 15 kun ichida. O'zbekistonning hamma nuqtasiga. O'zbekistonning hamma nuqtasiga 15 kun ichida o'rnatib beriladi uzoqi bilan. Tushunarli. Vodiyga dastakasi bepul. Qolgan joyga yo'l kirasiga qo'shilib qolinadi. Albatta, akajon, xudo xolasa. Mana to'g'ri tushunasizlar, vohalarni ajratishmas bu joyda, faqat uzoqroq bo'lgan uchun yo'l kirasi. Masalan, uzoqroq bo'lish uchun qo'shiladi. Shuni to'g'ri tushunib qo'yadi. Lekin o'zimiz borib chiroyli qilib ustunovka qilib beramiz joyiga. O'zimiz o'lchab olamiz, o'zimiz borib vohaga ham. Tushunarli? Xo'sh, kengisi. Bu ham shu 1.5 metrli razmerda, aka, akril materialda. Kastan firmaning akrili, Stalishnitsalar Rossiyaniki. Narxi 3.5 million so'm buni ham. 3.5 milyon so'm. Ha, lekin narginda ham 3.5 million so'm rakvinasi bilan edi. Lekin unda materiali oddiyroq akril, to'g'risi gap, Xitoyda akril deyiladi. Bunda kashdan firmani akrili. Ruchkalarida ham un bilan farqi bor ancha, xudo xolasa. Chuqurligi buniki past taraf 45 pulli 45 bo'ladi, stalishnitsa 60. Gap yo'q. Tepa tarafiga mana misol 30 chuqurligi akajon, chekalari ham PVC plastmassa qo'yilgan bunga. Yuqoriroqi faqat tash korpus ishlatiladigan PVC qo'yilgan. Eşit içekeler plasmasa pomni havak koyuluyor ki. Anladım. Kengisi. Bunlarımız 270 razmerde. Sanki tayyar razmer 270 bugün. Stalishnitsa Toshkentdiki. Ortaları kafel. Balatligi yerden 230 ake bunu ya. 230 balatligi. 230 balatligi de bugün. Eşit içekeler plasmasa havak pomni. Plasmasa havak. Bunu yapmak için de duhovka. Duhovka gaz. Vitiçke. Vitiçke. Moykesi misitli var. Bularning narxi 7 million so'm kami bor. 7 million so'm kami bor deb oxir 6.5 million so'mga beramiz. Bo'lish narxi 6.5 million so'mga berasiz. 6.5 million so'mga qilib beramiz bularni. Bo'lish narxi. Endi narxi 270. Burchakka chiqarish ham mumkin-da. Ha, shaklda bo'lsa o'zimiz borib kataloglar bo'ladi. O'zimiz borib turib, chiroyli qilib o'lchab, o'z maslahati qilib ranglarni tanlash mumkin. Yap yap. Tushunarli? Ruchkalari yaxshidan qo'yilgan, zanglamaydigan nejevka trubali ruchka qo'yilgan. Keyin hozir biz obunachilar Rossiyada bo'lsa kartadan tashlab beradi, bo'laveradimi? Ha, bo'laveradi, bemalol aka. Klik orqali to'lov qilsa ham bo'laveradi. Bemalol, kelishilgan holatda aka. Aka, buni metr aytmayapmiz. Metr necha bo'ladi mana shu turishini metri? Shularni 1 metri, shu tepa past hisoblanadi. Bularni 1 metr 1 800 000 so'mdan tayyorlab beramiz. 1 800 000 so'mdan. 1 metr bo'lsa, shunga qarab hisob qilib qo'yamiz. Ha, 3 metr bo'lsa, shu 1 800 000 dan hisoblanadi. Rakvina i sushilka qo'shib beramiz. Metrning ichiga kelmaydi. Bular kirmaydi. Yo'q, gaz vitichka duxovkalarni o'zi olib beradi, bular kirmaydi. O'rnatib berasizlar. O'rnatib beramiz lekin akajon. Keyingi mebelimiz. Bularni ham aytib o'tsangiz aka. Bularimizning razmeri 4 metr joyga joylanadi aka. 4 metr. 4 metr uzunligi aka, balatligi yerdan 260. High-tech fasonda ishlangan mebel aka. Polni rossiyskiy laminat bo'lgan aka, chekalari plastmassa PVC. Plastmassa PVC. Buchi. Stalishnitsa Rossiya, Zavodskoy. Zavodskoy Rossiya. Rossiyskiy, xudo xolosa suvga issiqqa chidamli narsa aka, xudo xolosa. O'rtalari kafel bo'ladi ham. Joyga qarab bularni ham xudo xolosa chiroyli qilib tayyorlab berilaveradi. Tayyorlab berilaveradi. High-tech fasonda shu patologgacha qilib 250 bo'ladimi, 270 bo'ladimi balandligiga tayyorlab berilaveradi. Vakum sharni polni. Tushunarli. Qaysi turish qancha aka? Bularimizni shu turishi aka 12 million so'm. 12 million so'm. Nima kiradi buning ichiga? Uni ichi gaz. Vitichka qo'yib beriladi. Moykasi bor i moykaning tagida mana axlat paqir ham bor. Xudo xolasa behijolat. Tepalarida sushulkalari ham bor. Asosiysi mana sharnilari juda baquvvat yaxshidan qo'yilgan. Vakum sharni yaxshi. Xudo xolasa bemalol odam chiqsa ham ko'taraveradi bemalol xudo xolasa. Duxovkaga ham bo'ladi. Duxovkaga joy bor. Duxovkasi lekin ichida emas. Duxovkaga joy qilib qo'yilgan. Bularni ham bir tarafiga xohlasa propan gaz balon qo'yib olsa ham bo'ladi moslangan shkafi. Shkafni chuqurligi 55 sm bo'ladi. 55 sm. Tushunarli, buni ko'rib turganlaringizdek. Metriga hisoblasa qanaqa bo'ladi endi? Aka, bularimizni metrini 1 metrini 2.5 million so'mdan
tayyorlab beriladi. Oshxonaning balandligiga qarab. Metr va balandlik 270-280 gacha 1 metr 2,5 million so'mdan. Agar 250 dan pastroq bo'ladigan bo'lsa, 2 million 400, 2 million 300 so'mdan tayyorlab beramiz. Joyiga qarab, bo'yiga qarab. Albatta, agar u tepasida kimgadir rangi yoqib turib, tepasidagi mana antresol kerak emas deydigan bo'lsa, ularni ham narxini tushib, xudo xolisa chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Demak, telefon qilishsa holatiga qarab, ha, uyda holatiga qarab kelishilgan holatda tayyorlab beriladi. Endi hozir variantlar juda ko'p ko'rsata olmadik. Videoni cho'zib ketadi. Telegram kanallarida bersanglar menga. Telegram kanalimiz xudo xolisa bor. Mana shu o'rtaga yozib qo'yaman Telegram kanallarini. Telegramga post berib kirib, o'rnatilgan mebellarimiz, hasha har kuni shu o'rnatilgan mebel, tayyorlagan mebellarimizni tashab boramiz Telegramga rasmlari bilan bildirib. Tushunarli.